Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Auzida alayhi va rattilil Qur'ona tartila. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Özining bandasiga kitob nozil qilib, uni hech bir egriliksiz aylagan Alloh subhanahu va taologa hamd va sanolar bo'lsin. Qur'oni Karimni qabul qilib insoniyatga bekamul ko'st yetkazgan sevgili payg'ambarimiz, hidoyatchimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga durud va salovatlarimiz bo'lsin. Qur'oni Karimni bizgacha behato yetib kelishida mol-u jonlarini fido qilgan sahobai kiromlar boshliq barcha Qur'on ustozlariga Allohning rahmati, roziligi bo'lsin. Muhtaram azizlar, Alloh subhanahu va taoloning yordami, marhamati bilan Qur'on tartili darsligi qo'llanmasining birinchi bosqichida 25 ta darsni o'rganib, o'zlashtirib o'tdik. Undan so'ng mana iymon kalimalarini o'rgangan bo'ldik. Endi esa mana shu bosqichning bir yakuni sifatida, shu bosqich uchun bir umumiy mashg'ulot, mashq sifatida. Shu bilan birga muhtaram namozxonlar Qur'on namoz suralarini tezroq to'g'ri o'qishni o'zlashtirib olishlari umidida Qur'oni Karim barakasi bo'ladi degan niyatda Qur'ondan ayrim suralarni o'rganishga kirishmoqchimiz. Bu darsligimizda Qur'on har bir uchrashuvda, har bir suhbatda bittadan surani o'rganib borish rejalashtirilgan. Har bir surani o'rganishda uning to'g'ri o'qilish surati avval o'rganiladi. Undan so'ng o'sha oyatlar, kalimalarda ko'pchilik xato qilishi mumkin bo'lgan, ko'pchilikdan sodir bo'ladigan xatolar eslatib o'tiladi va inshaalloh Alloh nasib qilsa suralardan muyassar bo'lganicha mana shu tarzda o'rganib boramiz. Alloh subhanahu va taoloning marhamati bilan mana shunday bir ajoyib bir baxtga muvaffaq bo'lib turibmiz. Hozir juda bir shukuhli onlar. Qur'oni Karimni o'rganishni garchi bilvosita masofa orqali bo'lsa-da jonli tarzda o'rganish va o'rganishga muvaffaq bo'lib turibmiz. Buning hammasi Alloh subhanahu va taoloning marhamati, Parvardigor o'zi manfaatli aylasin. Qur'on suralarini o'rganishdan oldin men Qur'on ta'limini og'zaki ta'lim usulida olib borish borasida qisqacha muqaddima qilishni lozim deb topdim. Qur'oni Karim Alloh subhanahu va taoloning so'nggi kalomi. Qur'onning hamma jihati mo'jiz. Hamma jihati insoniyatni ojiz qoldiradi, lol qoldiradi. Uning misli, o'xshashi yo'q. Qur'on Allohning kalomi. Allohning o'xshashi yo'q bo'lganidek, Qur'onning ham o'xshashi yo'q. Hadis sharifda keladi, Qur'onning fazilati, Allohning kalomining fazilati xuddi Allohning bandalardan fazli kabi buyukdir. Alloh bandalardan qanchalar ustun, qanchalar buyuk. Allohning kalomi insonlarning kalomidan ana shunday buyuk, ana shunday afzaldir. Qur'oni Karim Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning qalblariga nozil bo'ldi. Qalbga nozil bo'lishni men izohlashim kerak. Qalbga nozil bo'lish bu quloqqa eshitilishdan farqli. Qalbga nozil bo'lganda birinchidan Qur'on vahiy hodisasi orqali Rasulullo akram alayhissalotu vassalomga nozil qilingan. Vahiy bu tezkor tarzda xabarni tezkor tarzda va maxfiy tarzda yetkazishni anglatadi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning qalblariga Qur'on vahiy bo'lar ekan. Buni turli ko'rinishlari bo'lgan vahiyni, lekin Qur'on faqatgina bir ko'rinishda nozil bo'lgan. U ham bo'lsa, Qur'on faqatgina farishta orqali Rasul akram alayhissalotu vassalomning qalblariga nozil bo'lgan. Alloh subhanahu va taolo va innahu latanzilu robbil alamin nazala bihi ruhul amin
على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين deb marhamat qiladi. Albatta Qur'on olamlar Robbining nozil qilgan kitobidir. Uni Ruhul Amin, ishonchli muqaddas, ishonchli ruh, ishonchli ruh Jabroil alayhissalom sizning qalbingizga nozil qildi. Ochiq, oydin arab tilida dedi. Mufassirlarimiz ushbu oyatdagi qalbga nozil bo'lishiga e'tibor berish kerak deydilar. Quloqqa bir so'z eshitilsa, buning uchun ma'lum muddat, ma'lum bir shartlar topilishi kerak, lekin qalbga ma'nolar vahiy nozil bo'lganda, bunda zamon, muddatlar chekinadi, ya'ni zamon va muddatsiz bir lahzada bir olam ma'no vahiyda nozil bo'lishi mumkin. Qur'oni Karim Rasul akram alayhisolatu vasallamning qalblariga nozil bo'lgan. Qalbga nozil bo'lganda vahiyni fazil ana vahiyning xususiyati shuki, bir lahzada bir olam ma'no qalbga tushishi mumkin. Rasul akram alayhisolatu vasallamga Qur'oni Karim nozil bo'lganda dastlab vahiyni ketma-ket takrorlab esdan chiqarib qo'ymaydi, mana shunga urinardilar. Ibn Abbas roziyallohu anhuma aytadi, Rasul akram alayhisolatu vasallamga dastlab oyatlar nozil bo'lganda farishtaning ketidan oyatlarni takrorlardilar. Shunda Alloh subhanahu va taolo oyat nozil qildi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. La tuharrik bihi lisanaka lit'ajala bih. Inna alayna jam'ahu wa qur'ana. Fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana. Ey Muhammad alayhissalom, biz sizga vahiy nozil qilganda uni takrorlayman deb shosha pisha tilingizni harakatlantirmang. Chunki Qur'onni qalbingizda jamlash va tilingizda uni qiroat qildirish u bizning zimmamizda. Fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Qachon biz Qur'onni sizga qiroat qilib o'qib bersak, o'sha qiroatga quloq tutib ergashib turing deydi. Bu oyat karimadan so'ng Rasul akram alayhissalatu vasallam vahiy nozil bo'lganda tek quloq tutadigan bo'ldilar. Tek jim vahiyni o'zlariga singdiradigan bo'ldilar. Vahiy nozil bo'lib bitgach esa sahobalarga nozil bo'lgan oyatlarni yetkazardilar. Bu oyatni eslashimizning asosiy bir nuqtasi shundaki, Rasul akram alayhissalatu vasallamning qalblarida Qur'onning jamlanishi va tillarida Alloh iroda qilgandek mukammal tarzda tilovat qilinishini Alloh subhanahu va taoloning o'zi ta'minlagan. Rasul akram alayhissalatu vasallamdan so'ng boshqa barcha insonlar bu malakani, Qur'onni yodlash, qalbda jamlash va Alloh nozil qilgandek tilovat qilish mehnatini o'z harakatlari bilan amalga oshiradigan bo'ldilar. Shu bilan birga ushbu oyatda yana bir odob bor. Fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Biz sizga Qur'onni qiroat qilganimizda tek quloq tuting. Mana shu joyda ustoz shogird odobi ham bor. Alloh Rasul akram alayhisolatu vasallamga farishta Jabroil u kishiga Qur'onni vahiy qilganda tek turib quloq tutishni, tek turib tinglashni, uni o'zlariga singdirishni buyuryaptimi? Demak, Qur'on o'rganayotgan talib ustozning qiroatiga ana shunday qunt bilan quloq tutib, tinglab, yaxshi o'ziga singdirishga harakat qilishi lozim. Rasul akram alayhissalotu vasallam o'zlariga vahiy bo'lgan oyatlarni sahobalarga o'qib berardilar. Sahobalar yozishni biladiganlari yozib olardi, qolganlari yodlashardi. Mana shunday bo'lib payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam boshliq musulmon jamoaning qalbida Qur'on asta-asta jamlanib bordi. Rasul akram alayhissalotu vasallam sahobalarga Qur'oni Karimni namozlarda o'qib berardilar, xutbalarda o'qib berardilar. Xullas, sahobalar payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamdan har kuni Qur'on tinglashardi. Alohida ta'limdan tashqari u zotning xutbalari, qiroatlari, va'zlari orasida ham Qur'oni Karim oyatlarini Rasul akram alayhissalotu vasallamdan o'rganib borishar edi. Vahiy nozil bo'lganda Qur'on suralari tarqoq nozil bo'lgan. Mana 1-Alaq surasining 5 oyati, keyin
Muzzammil, Muddassir suralari, Qalam surasi, Takvir surasi bular hozir siz bilan biz ko'rib turgan mushafdagi tartibda emas, tarqoq nozil bo'lgan. Suralardan bir nechtasi boshlangan oyatlar sekin-sekin nozil bo'lib, suralar to'lib boravergan. Har safar vahiy nozil bo'lib bitganda payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam bu oyat falon surada falon oyatdan keyin deb aytib borganlar, sahobalar mana shu bo'yicha yodlab borishgan, shu bo'yicha yozganlarini qaydlab borishgan. Basmala nozil bo'lganda suraning boshlangani ma'lum bo'lgan, basmala nozil bo'lmasa, demak, u qaysidir suraning davomi hisoblangan. Xullas, Rasul akram alayhissalotu vasallamning vafotlaridan 9 kecha 8 kun oldin Qur'onning oxirgi oyatlari nozil bo'ldi va Rasul akram alayhissalotu vasallam rafiqi a'loga rihlat qildilar. Sahobalar o'zlarida bor Qur'on oyatlarini, o'zlari yodlagan Qur'on oyatlari, suralarini o'zlaridan keyingi sahobalarga Rasul akram alayhissalotu vasallamdan qanday o'rgangan bo'lsalar, so'zma-so'z, harfma-harf xuddi shunday ta'lim berdilar. Ibn Abbos roziyallohu anhu bir kishiga Qur'on o'qitayotgan edi Baqara surasidan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innamas sadaqatu lil fuqaroi oyatida o'quvchi talib lil fuqaroi deb cho'zmasdan madni qilma, mad qilmasdan o'qidi. Shunda Ibn Abbos roziyallohu anhu yo'q. Men Rasul akram alayhisolatu vasallamdan bu oyatni bunday o'rganmaganman. U zot alayhisolatu vasallam innamas sadaqatu lil fuqaroi deb o'qitganlar deb madni ta'lim berdi. Bunga o'xshash rivoyatlar juda ham ko'p. Xullas, sahobalar Rasul akram alayhisolatu vasallamdan Qur'on oyatlarining har bir so'zini, har bir harfini, har bir kalimasini qanday o'rgangan bo'lsa, o'zlaridan keyingi tobiinlarga xuddi shunday ta'lim berganlar. Shuning uchun bugungi kungacha Qur'on ta'limida yozuv, mushaf ikkinchi darajali darajada turadigan, saqlashga xizmat qiladigan omil hisoblanadi. Birinchi o'rinda Qur'on ta'limida asos bu og'zaki ta'lim. Ustozning og'zidan eshitib, tinglab olinadigan ta'lim hisoblanadi. Rasul akram alayhissalotu vasallamning yana bir sunnatlarini eslab o'tishimiz kerak. U zot alayhissalotu vasallam shu Qur'on qiroatiga alohida mahorati bor, malakasi bor, imkoniyati bor, shunga qiziqishi bor sahobalarga alohida e'tibor berganlar. Ularga alohida ta'lim berib, ular bilan shug'ullanganlar. Zayd ibn Sobit roziyallohu anhu ning Madinaga kelganlarida Qur'on o'qiganini ko'rib, bu juda zirak bola ekan, yozishni o'rgansin deb Qur'on yozishda va boshqa ishlarda xizmat qilishlarini tayinlaganlar va Qur'on ta'limida Zayd ibn Sobitga alohida e'tibor berib, o'z zotga Qur'oni Karimni ta'limini boshqalardan ko'ra ko'proq yetkazganlar. Ubay ibn Ka'b roziyallohu anhu, buyuk sahobiy. Ubay ibn Ka'bning ovozi, talaffuzlari Qur'onni ado etishga nihoyatda munosib ekan. Qur'oni Karimni qiroat qilganlarda nihoyatda go'zal qiroat qilar ekanlar. Nutq tovushlarini juda ham maromiga yetkazib talaffuz qilar ekanlar. Bir kuni Jabroil farishta Muhammad sallallohu alayhi va sallamga Bayyina surasini nozil qilganda Alloh mana shu surani Ubayga o'qib berishingizni buyurdi deb buyuradi. Shunda Rasul akram alayhisolatu vasallam Ubay ibn Ka'bni oldiga borib, unga aytadilar: "Alloh menga senga Bayyina surasini o'qib berishimni buyurdi", dedilar. Shunda Ubay ibn Ka'b roziyallohu anhu "Allohu sammani, Alloh mening nomimni aytdimi?" dedi. Shunda Rasul akram alayhisolatu vasallam "Ha" dedilar. Ubay ibn Ka'b yig'laydi. Ushbu hadisda, ushbu ilohiy ta'limotda bir nuqta bor deydi qiroat ilmi ulamolari. Qiroatga mahorati bor, layoqati bor, jismoniy va boshqa jihatlari Qur'onni ado etishga, yetkazishga imkoniyati keng bo'lgan kishilarni aytib yurib bo'lsa ham ularga Qur'on o'rgatish, ularni Qur'on ta'limiga jalb etish bu ilohiy bir mandub, ilohiy bir tavsiya, mandub amal deydilar. Xullas, sahobalar o'zlari o'rgangan ta'limlarni o'zlaridan keyingi tobiinlarga yetkazdi. Ular o'zlaridan keyingilarga yetkazib, bugungi kungacha Qur'oni Karim ana shunday harfma-harf, so'zma-so'z, kalima-kalima qilib ustozdan shogirdga o'rgatib kelinmoqda. Agar butun dunyodagi Qur'on mushaflarini yo'q qilinsa,
ümmetke gam yok. Ne gelirse qarilarning qalbida Qur'on muhrlangan. O'nlab, yuzlab, minglab qarilar Qur'oni Karimni bir xil yodlaganlar, bir xil yodlab kelyaptilar, bir xil ta'lim beryaptilar. Bularning hammasi Qur'onning mo'jizasi hisoblanadi. Qur'on ta'limida ana shunday ta'limning namunalarini biz o'zimiz mana shu yurtimizdagi yaqinda o'tgan ustozlardan ham kuzatishimiz mumkin. Masalan, Shahobiddin qoridomlar, Muhammad Mubin qoridadalar harfmi harf, oyatmi oyat ta'lim berganda har bitta kalimani alohida qunt bilan o'rgatishib, hatto qo'shimcha mashqlar bilan Qur'onni to'g'ri ado etishlari uchun talabalarga mashg'ulotlar, vazifalar topshirishgan. Bularning hammasi Qur'oni Karimga islom ummatining e'tibori qanchalar buyuk bo'lib kelayotganining bir namunasi hisoblanadi. Qur'on ta'limida ana shunday bevosita og'zaki ta'limning ahamiyati katta bo'lganidan biz Qur'on tartili darsligining dars mashqlarini, oldingi darslarni yozib olib sizlarga taqdim etgan bo'lsak-da, suralarni, Qur'on suralarini o'rganishni mana shunday jonli tarzda taqdim etishni, yetkazishni ma'qul topdik. Albatta, bu birinchi urinish, kamchiliklardan xoli bo'lmaydi. Alloh subhanahu va taolo manfaatli qilsin va keyingi ishlarimizda yana ham muvaffaqiyatlarni nasib etsin. Qur'on ta'limida yana bir qiroat ulamolarining tutumlari bor. Buni ustozimiz shayx hazratlari ko'p aytardilar. Masalan, bir kishi Qur'on harflarini biladi, arab harflarini biladi. Qur'onni olib o'zicha o'qidi. Shu odam Qur'on silsilasiga ulana olmaydi. Uni qori deyilmaydi. Qur'on o'qiyotgani e'tiborga olinadi. Lekin qori bo'lish uchun u ta'limni ustozdan bevosita olishi lozim. Mana bu hozirgi zamonaviy imkoniyatlardan kelib chiqib, mana bunday efirlar ham inshaalloh ana shunday ustozdan ta'lim olish o'rniga o'tadi. Alloh o'zi qabul aylasin. Masofali ta'lim, mana shu siz bilan hozir Qur'on borasida suhbatlashyapmiz, Qur'on o'rganmoqchimiz. Buni masofali ta'lim deb bugungi kunda keng quloch ochgan bir uslub hisoblanib qoldi. Bu haqda ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayh mana shu saytlar borasidagi yig'ilishlarda 2-3 bor ta'kidlagandilar. Jumladan bizga Qur'on ta'limini mana shunday jonli tarzda xalqqa yetkazish dolzarbligini ta'kidlab aytib, shu ishni bajarishni tavsiya qilgandilar. Vaqt soati endi ekan, mana alhamdulillah bunga muvaffaq bo'lib turibmiz. Bu Qur'on suralari darslarini qanday olib boramiz? Bugun inshaalloh Alloh nasib qilsa istioza va basmala haqida suhbatlashamiz. Alloh nasib qilsa keyingi suhbatlarimizdan Qur'on suralarini o'rganishga kirishamiz. Qur'on suralarini o'rganishda avvalo Qur'on suralarining ism nomlari, suraning nomi, agar hadislar bo'lsa sura haqidagi suraning fazilatlari, undan so'ng iloji bo'lsa qisqacha ma'no mazmuni, keyin suraning o'qilishi va o'qilganda ko'pchilikda sodir bo'ladigan xatolar va mana shunga o'xshash o'sha suraga doir ma'lumotlarni siz azizlarga yetkazib borishga harakat qilamiz. Alloh nasib qilsa namozli suralardan bir nechtasini o'qiganimizdan so'ng namozga doir zikrlarni ham bir qator o'rganib o'tamiz. Undan so'ng inshaalloh tajvid ilmiga doir boshqa ma'lumotlarni o'rtoqlashishga harakat qilamiz. Demak, bugungi darsimizda istioza va basmala haqida to'xtalamiz. Tarmoq yaxshi ketyaptimi? Odamlarda shikoyat yo'qmi? Istoza, ta'avuz ham deymiz, istoza. A'udhu billahi minash shaytonir rojimni aytish. Buning hukmi Qur'oni Karim oyatlari bilan dalillangan. Ayrim ulamolar qiroat oldidan
auzunu aytish, auzu billahi minash shaytonir rojim deb, yo'ki shunga o'xshash shaytondan panoh so'rash ma'nosidagi kalimalarni aytishni vojib desa, ba'zi bir ulamolarimiz buni mandub, sunnat, mustahab amal deyishgan. Bunga dalil Qur'oni Karimdan quyidagi oyat hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo Nahl surasida 98-chi oyatda aytadi. Auzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rahmanir rahim. Fa idza qara'tal qur'ana fasta'iz billahi minash shaytonir rojim. Qachon Qur'on o'qisang, Allohdan quvilgan shaytondan panoh so'ragin. Istioza auzunu aytish, auzu kalimasi panoh so'rash, iltijo qilish, birovning panohiga bosh urish degan ma'nolarni anglatadi. Ushbu oyat karimada Alloh subhanahu va taolo qachon Qur'on o'qiydigan bo'lsang, quvilgan shaytonning yomonligidan Allohdan panoh so'ra deb buyuradi. Ushbu buyruqni fiqhi shar'iy jihatdan ba'zi ulamolar vojiblikni taqozo etadi desa, ko'pchilik ulamolar buni mustahab, ya'ni mandub ma'nosida deyiladi. Deydilar. Qur'oni Karimni qiroat qiladigan kishi auzuni aytishi demak mustahab amal hisoblanadi. Va bu hadis shariflarda ham kelgan. Abu Davud rahmatullohi alayh Hasan roziyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda aytilishicha Rasul akram alayhissalotu vasallam qachon Qur'on o'qisalar auzu billahi minash shaytonir rojim deb aytardilar deyiladi. Oyatda panoh so'rash buyurilgan xolos. O'sha panoh so'rashning qaysi sig'ada, qaysi ko'rinishda bo'lishi qaytlanmagan. Shuning uchun auzu billahi minash shaytonir rojimni o'rniga masalan auzu billahi samiil alim minash shaytonir rojim yoki astaizu billah deb ham gohida oyatlarni keltirishdan oldin mana shu sig'ada ham aytiladi. Va hokazo, lekin hadis sharifda yuqorida Abu Davud rivoyat qilgan hadisda auzu billahi minash shaytonir rojim aynan mana shu tarzda auzu istoza aytishlari Rasul akram alayhissalotu vasallamning mana shu tarzda istoza aytishlari naql qilingani uchun eng mashhur sig'a ushbu sig'a bo'lib qolgan. Auzuning fazilatlari ham ko'p. Xo'p, Adi ibn Sobit Sulaymon ibn Suraddan rivoyat qiladi. Rasul akram alayhissalotu vasallam bilan birga o'tirgan edim. Ikki kishi so'kishayotgan edi. Birining yuzi qizarib ketdi. Bo'g'iz tomirlari shishib ketdi. Ya'ni darg'azab bo'lganidan ana shunday yuzida o'zgarish ro'y berdi. Shunda Nabiy sallallohu alayhi va sallam men shunday bir kalimani bilamanki, agar u o'sha kalimani aytsa, undagi darg'azablik ketadi. U a'udhu billahi minash shayton minash shayton Muslimning rivoyatida minash shaytonir rojim dur deganlar. Va mana shunday qilsa undan darg'azablik ketadi deganlar. Demak, auzuning fazilati shaytondan panoh so'rash g'azabni ketkizadi, vasvasani ketkizadi. Qur'on qiroatini boshlashdan oldin kishining xayoliga keladigan har xil fikrlarni auzuni aytish qaytaradi va jindan, shaytonlarning yomonligidan ham aynan mana shu kalima bilan panoh so'rash tavsiya qilinadi. Istoza tilovat oldindan bir marta aytiladi. Bir marta aytilsa kifoya. Agar tilovat o'rtasida biror bir qiroatga aloqasi bo'lmagan so'z, ish harakat sodir bo'lsa, unda istozani takrorlash mustahab hisoblanadi. Lekin qiroatga doir gap bo'lsa, masalan, hozir biz Qur'ondan suhbatlashyapmiz, Qur'on ta'limi haqida gap ketyapti. Orada tajvid qoidalarini gapiramiz, boshqa bo'ladi, surani o'rganyapmiz masalan. Bunda ikkinchi oyatni o'qiyotganimizda masalan qaytadan auzu aytishimiz shart emas. Ana o'sha boshida aytganimiz kifoya, chunki suhbatimiz ham Qur'on ma'nosida ketyapti. Qur'on atrofida ketyapti. Endi mana shu istoozaning eng mashhur sig'asini o'rganishga o'tamiz. Va uning o'qilishida ko'pchilikda sodir bo'ladigan xatolardan ayrimlarini eslab o'tamiz.
istig'oza quyidagicha o'qiladi. A'udhu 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 billahi min ash-shaytanir rajim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Muhterem örgen uçurlardan iltimas kılgen bulardı. Mene şu أعوذ besmeleni okuyanımızda, keyin mene surelerini okuyanımızda aldı da mushaf açık duruş gerek. Öne şu biz okup meşk kılgenimizde mushafke karab birge meşk kılınsa maksatke muvafık buladı. A'udhu'da köpçilikde sadır bo'ladigan hatalarını eslab o'tamiz. Şunu ta'kidlayman ki, men bu o'rinda biz mana şu kichik suralar, qisqa suralarni o'rganishda, mana şu hozirgi Qur'on o'rganishimizda tajvidning tahsini juda mutaxassislarga doir qismlarga to'xtalmaymiz. Jumladan xatolar borasida ham xuddi shunday. Xatolar, kamchiliklar xususida ham asosan qiroat durust bo'lishi uchun kerak bo'lgan nuqtalarga to'xtalamiz. Va ko'pchilikda sodir bo'ladigan kamchiliklarni eslab o'tamiz. Juda haligi nozik joylargacha hozir ehtiyoj yo'q. Inshaalloh kelgusi darslarda bunga balki bir harakat ham qilarmiz. Demak, a'uzda ko'pchilikda sodir bo'ladigan xatolardan biri bu a'uzu deb aytish. A'uzu, a'uzu. Bu xato. A'uzu. A da hamza bor. A'uzu. Keyin u'zu da labni cho'chaytirish kerak. Ko'pchilik a'uzu, a'uzu, a'uzu deydi, bu xato. Keyin ba'zan yaxshi qorilarimizda ham uchrab qoladi. A'uzu billahi, bu ham xato. A'uzu billahi. A'uzu billahi deb boshlash bu a'uzuni noto'g'ri o'qish hisoblanadi. A'uzu zuda odatda ko'pchilik til bosmay aytadi. A'uzu, a'uzu. Bu xato. Yoki a'uzu deb yo'g'on aytadi. Bu ham xato. A'uzu, a'uzu. U'da ham, zu'da ham lab va tilning harakati zammani to'liq talaffuz etishga yo'nalishi lozim. Ommada a'uzu billohi deb aytish bor. Bu ham Qur'onga nisbatan xato hisoblanadi. Billohi o'lmaydi. Billahi, billahi. Ba'zi kishilar a'uz billahi deb bani chala aytish holatlarini sodir qilishadi. Bu ham durust emas. A'uzu billahi minash shayton. Minash shaytonda ko'pchilik minash shayton deb aytadi. Minash shayton. Bu ham yaxshi emas. Minash shayton. Shinda og'izni yaxshi ochish kerak. Minash shayton. Minashda ham minadagi fathani ham to'liq aytish kerak. Minash shayton. Minash shayton minash shaytonir rajim ko'pchilik rajim deb aytadi. Minash shaytonir rajim roni fathalik kelganda yo'g'on aytish kerak. Ro roji ar-rajim ar-rajim jimda burunni burunga havoni yo'latirish holatlari ko'p qorlarimizda uchrab qoladi. Bunga ham e'tibor berish kerak. Masalan ar-rajim Rojin bu ham demak qiroatni nima desek bo'ladi bir ravnaqiga futur yetkazadi. Ar-rojim og'izdan aytish kerak ya yoyma degani. Yana takrorlab aytamiz. A'uzuna. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Ushbu a'udhu billahi minash shaytonir rojim istig'oza iborasi Qur'oni Karimda ayni shu suratda kelmagan biror joyda, balki bu Qur'ondagi buyruqdan olingan va sig'asi hadis shariflar asosida tuzilgan. Mana shuni e'tiborga olishimiz lozim. Qur'oni Karimning biror oyatida a'udhuning mayli mana shakli mana shu shakli yo'q. Istig'oza aytish buyrug'i bor, lekin a'uzu aytishning biror bir shakli Qur'oni Karimning o'zida yo'q, balki bu sunnat bilan sobit bo'lgan. A'uzuni aytishda turli ikki xil holat bor. Jahriy ovoz chiqarib aytish
va maxfiy aytish. Jahriy qachon aytiladi? Tilovatni qori jamoat o'rtasida qilsa, a'uzuni jahriy aytish kerak. Ta'lim berayotganda ham a'uzuni jahriy aytish kerak. Qiroat davrasida, masalan, ketma-ket 4-ta 5-ta qori qator bitta surani ketma-ket o'qiyotgan bo'lsa yoki bir necha surani, birinchi o'qigan qori a'uzuni jahriy aytadi, keyingilar esa maxfiy aytgani ma'qul hisoblanadi. Shuning uchun maxfiy o'qiladigan o'rinlar deganda tajvid kitoblarida namozda maxfiy o'qiladi. U jahriy namoz bo'lsin, maxfiy namoz bo'lsin, imom bo'lsin, muqtadi bo'lsin, farqi yo'q. Namozda qiroatdan oldin istioza aytilganda istiozani maxfiy aytiladi. Ikkinchisi davrada. Davrada o'rtada, ikkinchi, uchinchi, undan keyingi o'rinda qiroatni davom ettirayotgan kishi a'uzuni ichida aytadi. Bunda qanday bo'ladi? Mana shu holat ko'p bo'ladi. Masalan, Mulk surasini qorlar ikki kishi yoki Yasin surasini ikki kishi bo'lib o'qiyapti. Aslida birinchi o'qiyotgan qori a'uzu basmala bilan boshlaydi surani. Surani o'rtasida sherigiga bermoqchi navbatni. Oyatni to'xtamoqchi bo'lgan joyida oyatni to'xtatadi, tamom innamay turadi. Ikkinchi odam a'uzu basmalani ichida aytib, kelgan joydan davom ettirib ketish kerak. Bizda ko'pincha sadaqallohu azim deydi birinchi odam, keyingi odam boshqatdan a'uzu aytadi. Bu ham juda bir haliga qattiq bir xato hisoblanmasa-da, lekin qiroat ta'limida shoyi bo'lgan, tarqagan ustozlarning ta'limi shuki, birinchi odam sadaqallohu subhanahu aytmasdan to'xtatadi, ikkinchi odam kelgan oyatdan boshlab ketadi, a'uzuni basmalani ichida aytadi. Qori yolg'iz Qur'on o'qiyotganda istiozani ichida aytishi ham, tashida aytishi ham mumkin. Ko'pchilik ichida aytganini ma'qul dedilar. Ikkinchisi ta'awuzdan keyin, istiozadan keyin, basmala aytish. Basmala Qur'oni Karim oyatlarida, Qur'oni Karim suralaridan Naml surasining tarkibida kelgan. Basmalaning Qur'ondanmi, Qur'ondan emasmi degan fikr ustida ulamolarimiz qadimdan ikki xil fikr aytganlar, turlicha fikr aytganlar. Bir guruh ulamolarimiz basmalani suralarning boshidagi va ikki surani o'rtasida kelayotgan basmalani bu tabarrukan aytiladigan ibora vahiy emas deydi. Yana ba'zi ulamolar qiroat imomlarida ham bor, har bir basmalani suraning birinchi oyati deb aytishadi. Shuning uchun mana bizning Osim ustozimiz Osimning rivoyatlarida ham, Hafsning qiroatlarida, Hafsning rivoyatida ham basmala Fotihaning birinchi oyati hisoblanadi. Shunda Fotiha, ya'ni Fotiha surasi haqida gaplashganda davomida keyin davomini unda gaplashamiz. Hozir xullas Osimning qiroatida basmala Fotihaning birinchi oyati hisoblanadi. Shuning uchun mana hozirgi mushaflarni ochsangiz, basmalaga bir raqam qo'yib qo'yilgan. Bu Osimning rivoyatiga ko'ra, Osimning qiroatiga, Hafsning rivoyatiga ko'ra aytilgan gap. Lekin bizning Hanafi mazhab ulamolar va ular bilan ham fikr bo'lgan jumhur, juda ko'pchilik ulamolarning fikrlari basmala Qur'oni Karimdan bir oyat. Naml surasining tarkibidagi oyatligi aniq. Endi suralar boshida kelgan basmala esa u mustaqil oyat. Suraga aloqasi yo'q. Suraning birinchi oyati deyilmaydi. Keyingi surani oxirgi oyati ham deyilmaydi. Balki suralar o'rtasini ajratuvchi, yangi sura boshlanayotganini bildiruvchi, shu bilan birga tabarrukan emas, balki vahiy asosida, vahiy bo'lib nozil bo'lgan mustaqil bir oyat deyiladi. Ko'p izlanishlar natijasida mana shu Hanafi mazhab ulamolarining fikrlari ko'p jihatdan to'g'ri, ko'p jihatdan qoniqarli ekanini alohida ta'kidlashimiz lozim. Basmalaning surani boshida aytish bu ham sunnat hisoblanadi. Shu bilan birga surani boshida aytish qiroatlarning qiroat imomlarining mazhablariga, ko'ra turlicha hukmga ega bo'ladi. Bizning Hafs rivoyatida basmalani har bir sura boshida aytiladi. Sura boshidan boshlanganda ə...
istoazadan so'ng bevosita basmala aytiladi, faqatgina Tavba surasida basmala aytilmaydi. Tavba surasining boshida basmala kelmagan, qolgan 114 ta suraning har biri basmala bilan boshlangan. Naml surasining 30-oyatida esa, demak, oyat tarkibida basmala keladi. Shu bilan Qur'oni Karimda jami bo'lib hozirgi mushafda 114 ta basmala kelgan. Tavbada bitta yo'q bo'lsa 113 ta hisoblanardi, lekin Namldagi bilan yana 114 ta basmala mushafda qayd qilingan. Tavba surasida nega basmala kelmagani haqida ham qisqacha aytib o'tamiz. Bu borada ulamolarning sahobalardan boshlab turlicha talqinlari bor. Asosiysi, arablar ahd tuzganda, bir-birlari bilan bitim tuzganlarida bismika allohumma deb basmala yozishar edi. Lekin ahdni buzishga kelganda, ahdni buzish borasida biror bitim yoki biror narsa yozishadigan bo'lsa, unda basmalani aytishmas edi, yozishmas edi. Chunki basmala bu tabarrukan tinchlik, xotirjamlik, yaxshilik ma'nosiga ishlatilishi o'rinli degan ularning fikrlari bor edi. Qur'oni Karim mana shu holat munosib ekanini ta'kidlab, Tavba surasida 1-oyatlarda ahdni buzgan mushriklar bilan o'rtadagi bitim bekor qilinishi e'lon qilinayotgani uchun bu suraning avvalida basmala kelmagan deydilar. Yana bir guruh ulamolar esa bu sura Anfol surasining davomi ekani ehtimoli borligidan bu yerda basmala qo'yilmagan degan gapni aytishadi. Istoza bilan basmalani suraning boshida o'qishda hop 4 xil holat bor. Birinchisi hammasini qo'shish, ya'ni a'udhu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim, alhamdulillahi robbil alamin masalan. Uchalasini bir-biriga qo'shib o'qish. Ikkinchisi hammasini alohida-alohida o'qish. Uchinchisi istoza bilan basmalani qo'shiladi, sura alohida o'qiladi. To'rtinchisida esa istoozani alohida o'qib vaqf qilib, basmalani keyingi suraga qo'shib o'qiladi. Endi bismillahir rohmanir rohim, ya'ni basmalaning o'qilishini o'rganishga o'tamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Bismillahir rohmanir rohim. Xo'p, basmalada ko'pchilikda sodir bo'ladigan xatolar qaysilar? Ko'pchilik basmalaning basini p'lashtirib aytadi. Bismillah. Bismillah deb aytadi. Bu xato. Balki b'ni tiniq aniq aytish kerak. B. Keyin bismillah. Bis isi yo'q. Bismillah. Bu ham yaxshi emas. B'dan keyingi kasrlarni to'liq aytish kerak. B. Bis. Sinni qattiq aytish kerak. Bismillah. Bismillahir rohmanir rohim. Bizni og'zaki odamlarimizning iste'molida. Bu tamoman xato hisoblanadi, ayniqsa Qur'on qiroatida. Bismillah Alloh lafzidagi lamni ingichka va alifni ingichka aytish shart. Bismillahir roni yo'q aytish kerak. Bismillahir rahmon. Rahmon bu xato. Bismillahir rohman. Ar-Rahmanir Rahim va shunga o'xshash mana roni shaddali aytganda ko'pchilik birinchi roni shaddali roning birinchisini ingichka aytib qo'yadi. Bismillahir Rahman. Yo'inki ko'p odam tushunadiki r'ni ol o qilib ayt deydi. Masalan Bismillahir Rahmanir Rahimda roni o qil deb qo'yadi. U roni o qilishni o'zi emas gap. Gap shundaki roni yo'g'on aytiladi. Ro yo'g'on aytilganidan undan keyingi fatha demak olashadi. Shuning uchun e'tibor roni rodan keyingi fathani o qilib aytishga emas, balki roning o'zini yo'g'on aytishga qaratilishi kerak. Shunda shaddali rolarning ikkinchisi e'tiborga olinadi. Birinchisini ikkinchisida qaytiladi. Masalan, ikkinchi ro ingichka aytiladigan holatda bo'lsa, birinchisi ham ingichka aytiladi. Yoki mana Ar-Rahman Ar-Rahim singari yo'g'on aytiladigan bo'lsa, shaddali roning birinchisi ham yo'g'on aytiladi. Shuning uchun bismillahir
bu hato. Bismillahir birinchisi yo'g'on bo'lishi kerak. Ana o'sha holatda Bismillahir Rohmanir Rohim deb aytiladi. Hani ko'p odam yo xo qilib qo'yadi yo ha qilib qo'yadi. Bismillahir Rohman. Rohman. Bu nutq tovushini tamoman boshqa nutq tovushiga almashtirish hisoblanadi. Roh hani aynan bo'g'izdan aytishimiz kerak. Roh Bismillahir Roh hani aytishda roh deb ketavermaslik kerak. Hani biroz qunt bilan. Bismillahir Roh Roh Rohman Ar-Rohman. Hop. Undan keyingisi Ar-Rohim. Bunda ham ba'zi odamlar Rahim deydi. Bismillahir Rohmanir Rahim. Yo'q, Rohim bo'ladi. Va albatta ikkala ro ham shaddali ro'dagi ikkala ro ham sokinni ham harakatlisi ham yo'g'on aytilishi lozim. Ar-Rohim. Ar-Rohimda ham ya'ni madliyani burun bilan aytish holati ko'p uchraydi, chunki undan keyingi to'xtashdagi nutq tovushi mim. Mim burun tovushi bo'lgani uchun uni o'zidan oldingi mad harfini burun tovushiga tortadi. Mana shu joyda xushyorroq bo'lib mimni aytmasdan mashq qilib ko'rish kerak. Masalan, ar-rohi. Shunga mimni qo'shasiz. Ar-rohim. Xo'p. Ana shunda mana demak Bismillahir Rohmanir Rohimni to'g'ri o'qigan bo'lamiz. Yana takroran o'qiymiz. Bismillahir Rohmanir Rohim. Hani talaffuz etishda Ar-Rohman Ar-Rohimda ko'pchilikda hani ikki xil talaffuz etish holati kuzatiladi. Masalan, Ar-Roh deganda Rohmanda yaxshi aytadi, Rohimda bo'sh aytib qo'yadi. Yo'inki aksincha Ar-Rohmanir Rohim deb aytadi. Bittasida to'g'ri aytib, to'liq ayta oldingizmi? Ikkinchisida demak aytishga imkoniyatingiz bor, aytishingiz mumkin. Faqat bunga qunt bilan yondashish lozim. Demak, ushbu bugungi darsimizda istioza va basmalani o'rgandik va mana shu borasidagi mana shu basmala bilan istiozaning atrofidagi ba'zi bir ma'lumotlar bilan o'rtoqlashdik. Basmalaning fazilati haqidagi aytmoqchi bo'lgan gapimiz yodimizdan ko'tarilibdi. Basmalaning fazilati juda ham ulug'. Rasululloh akram alayhisolatu vasallam har bir ishda basmala bilan, bismillah bilan boshlashni, har bir ishni bismillah bilan boshlashni ta'kidlaganlar. O'zlari ham mana shunga doim amal qilganlar. Qur'oni Karimdagi har bir suraning basmala bilan boshlanishi siz bilan bizga eng katta o'rnak. Shuning uchun basmala bilan doimo ish boshlashimiz, har bir harakatimizda basmala aytishda adashmasligimiz, erinmasligimiz lozim. Bir hadis sharifda keladi. Bismillahir Rohmanir Rohim. Siz basmalasiz boshlangan ishning keti kesik deyilgan. Mana shu ma'nodagi hadisdan kelib chiqib, har bir yaxshi ishni basmala bilan boshlash bizning shariatimizda, dinimizda alohida ta'kidlangan. Tug'ilganimizdayoq basmala bilan qulog'imizga azon aytiladi. Qabrga qo'yilayotganda ham bismillah ala millati rasulillah. Allohning nomi ila rasulullohning ummati o'laroq qabrga qo'yyapmiz deya Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning millatlari, ya'ni diniga ko'ra qabrga qo'yyapmiz deb qabrga qo'yilishimiz ham basmala bilan bo'ladi. Shuning uchun ulug' ajdodlarimiz, buyuk imomlarimiz har bir ishni, har bir harakatni basmala bilan qilishni alohida ta'kidlaganlar. Shu o'rinda men bir bo'lgan voqeani ulamolarimiz, domlalarimizdan eshitgan gapni sizlarga ilinaman. Muhtaram Zokirjon domla degan domlamiz borlar. U kishi ustoz shayx hazratlarining yordamchilari bo'lib bir vaqtlar xizmat qilganlar. Shu kishi aytadilar, Yalang'och masjidida imom bo'lib xizmat qilib turgan paytimda jamoatda bir keksaroq kishi bor edi. O'zi tatar ekanmi, shunga o'xshash. Har bir harakatni basmala bilan qilar edi deydi. O'limidan oldin o'zining o'limi yaqinlashganini aytib, ba'zi bir karomatlari zohir bo'lgan. Bu odamning eng katta fazilati men mana shu basmalada ekanini payqardim. Sababi u kishining har bir harakatida basmala. Hatto
Payafzalini to'g'rilayapsa ham bismillah. Kiyasa albatta bismillah, yechasa albatta bismillah. Mana shu basmalaning fazilatini u kishining hayotida ko'rganman deb hikoya qilib bergandilar. Bunga o'xshash misollar juda ham ko'p. Basmalaning ana shunday fazilatlari ham bor. Muhtaram azizlar, biz mavzudan chalg'imaslik uchun basmala ta'avuz haqidagi ana o'sha qisqacha fazilatlarni aytish bilan cheklandik. Bu borada yana boshqa manbalarga murojaat qilishingiz mumkin. Kelgusi darsimiz Alloh nasib qilsa payshanba kuni xuddi mana shu kechki soat 8 da bo'ladi. Alloh nasib qilsa har dushanba payshanba bu darsimizni olib boramiz. Qurbimiz imkoniyatimiz yetganicha har bir darsda bitta surani o'rganamiz va men sizlardan umid qilardim. Mana shu birinchi darsdagi vazifani keyingi darsgacha yaxshilab bajarib borsak, suralarni yodlamaganlar yodlab borsak, kamchiliklarini to'g'rilab borilsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Quranus kanalida bu darsliklarni yozilgan holatda qo'yib boramiz inshaalloh. O'shandan ham ko'rib foydalanishingiz mumkin va buni topshirish masalasini ham hozir men o'zim o'ylab turibman. Balki masalan Telegramni o'zida bir guruh ochib, shunga har bitta guruhga bittadan ustoz qilish mumkin. Masalan, bu ham bir muhokama qilib o'ylab ko'rishimiz kerak. O'sha guruhda o'quvchilar yangi yotlayotganlar o'zining guruh boshisiga ustoz sifatida o'qib borsa, guruh boshini masalan qorilardan saylasak, o'zlari yotlagan suralarni o'qib borsalar va xatolarini ustoz aytib borsa, inshaalloh yaxshi bo'ladi. Endi hammani eshitishga, hammaga maslahat berishga bir kishining vaqti, imkoniyati yetmaydi. Men ham qo'limdan kelgancha ba'zan eshitib borarman, Alloh nasib qilgancha. Hozircha mana shuni mulohaza qilib turibmiz. Bu borada yana muhtaram o'rganuvchilarimizning o'zlarida biror maslahat bo'lsa, bemalol aytishlari mumkin. Alloh o'zi muvaffaqiyatlar bersin. Kelgusi uchrashuvimizda Alloh nasib qilsa, Surah-i Fotihani o'rganamiz. Alloh subhanahu va taolo o'zining kalomi yo'lida qilayotgan harakatlarimizda o'zi yorimadotkor bo'lsin. Qur'on el yurtga baraka, el yurtga manfaat. Hamma yaxshilikning boshi mana shu Qur'on qiroatida. Inshaalloh buning barakasini bugungacha ko'rib kelyapmiz. Alloh yana yurtimizga, xalqimizga o'zining kalomining fayzini, barakotini mo'l ko'l qilib ato qilsin. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.